payg'ambarimiz ana shu birinchi osmonda ko'rgan ko'rinishlardan yana biri bir kishi bor edi oldida shirin nafis lazzatli taom turibdi yon boshida sassiq babo'y habis ovqat turibdi pokizasini qo'yib habisini yeyapti ey jibril bu kim ki jibril eddi, bu nimaga sassiq ovqat deyapti jibril javob berdi bu zinokorlar dedi o'zini halol pokiza juftlarini qo'yib ko'chadagi har kimdan qolgan najosatga ifloslikka kasallarga ro'bar bo'lgan zinoga boradi payg'ambarimiz birinchi osmonga ko'tarilar ekan u yerda baland bo'yli bir kishini ko'rdi alayhi naam aytadilar u yerda bo'yi 60 ziro bo'lgan bir kishini ko'rdim u kishining atrofida odamlardan iborat bir katta bir qoralik bor edi u kishi o'ng tomoniga qarab kular edi chap tomoniga qarab yig'lardi ey jibril bu kim deb so'raganida bu sizni otangiz odam alayhissalom ei odamlarni bo'yi mana shunday uzun bo'lgan yani. nabiy alayhi vasallam aytadilar ana shu kundan boshlab odam alayhissalom yig'ilgan kundan boshlab insonlar bo'yi kichayib ketdi nima uchun o'ng tomoniga qarab kulib chap tomoniga qarab yig'laydi yığilara. deganida de, anavi atrofidagi qora ko'plik uning zurriyoti o'ng tomonidagilar jannatga kiradiganlar ularga qaraganda xursand bo'lib kuladi chap tomonidagilar esa jahannam ahli ularga qarab turib yig'laydi deydi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ana shu birinchi osmonda ko'rgan narsalardan bir kishi qip qizil suvda suzib yurar edi qondan deyiladi suzib suzib sohilga kelsa sohilda farishtalar ana shu odamni og'zini ochib kelganida toshlar bilan urib yuzlarini jag'larini sindirib pachaqlab cho'ktirib edi cho'kib namiroqdan chiqib yana qaytib kelardi farishtalar haligi ishini takrorlardi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ey jibril bular kimlar nima uchun bunday azoblanyapti ular de jabroil alayhissalom ular yetimni molini nohaqdan yegan kishilar dedi qiyomatgacha ularga mana shunday azob beriladi yetimni molini yeyish deganda akalar ukalar yetimni dok nonini tortib olishni tushunmaylik yetimni ehsonni yeyish ham e'tiyot bo'lish kerak so'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yana ko'rgan mashatlaridan bir kishilarni ko'rdilar nabiy sollallohu alayhi vasallam. ular osmonga qarab chalqamcha yotishardi. qorinlari nihoyatda uyda katta katta edi Fir'avn xonadoni tepalab o'tib ketardi ikki tomonga mana bilamiz Alloh taolo qur'onda aytgan Fir'avn xonadoni barza hayotida qabrida qiyomatgacha kuniga 2 marta azobga ro'baro qilinadi. alayha va yawma as-sa'atu adkhilu ala al -azab. U azob bir olovdirki ular erta ertayu kech o'shanga ko'ndalang qilinib kuydirilurlar qiyomat soati qoyil bo'lgan kunda esa do'zax farishtalarga fir'avn xonadonini eng qattiq azobga kiritinglar deydi. fir'avn xonadoni qiyomatgacha mana shunday azobda turadi ana shu azobiga ertalab borib azoblanib qaytib keladi kechki payt borib azoblanib qaytib keladi ularni borib kelishlik yo'lida mana shu qorni katta kishilar yotadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, ey jibril bular kimlar deganida jibril ular, e, de de ular sutxo'rlar bu harom ishni qilayotgan kishilarga alloh taolo tahdid qilgan o'zi urush e'lon qilishligini aytgan shuning uchun qiyomat kunida sutxo'rlik bilan shug'ullangan kishiga farishtalar ol qurolingni tayyorlan deydi nimaga desa Alloh bilan urushasan deydi kimni Alloh bilan urushlikka toqati bor chunki Alloh taolo sutxo'rlarga tahdid bilan aytganki, bi harbi min va rasuli agar sutxo'rlikni qo'ymasanglar de deydi de Alloh. u holda olloh va payg'ambari tomonidan bo'lgan urushni bilib qo'ying o'zinlarga xolo sutxo'rlikka pul bergan sutxo'rlikka pul olgan odam xor bo'lishi aniq faqatgina masala qachon degan savolda tog'dan tashlab yuborgan toshingizni yerga tushishligi aniq faqat qancha muddatda tushadi bozorda savdo qilayotgan juda ko'p aka ukalarimizdan eshitamiz yonimdagilar protsentga pul olib do'kon yurgizyapti finkaga pul olib yurgizyapti mikrokredit olib yurgizyapti eshitib qolamiz xor bo'lasizlar birodarlar uch kun to'rt kun yashab oladi qaranglardavoy moshina olib oladi uy solib oladi garallab yuradi qarab turingdar vaqt o'lsa tugadi bu odam alloh taolo o'zi aytib turibdi men xor qilaman desa xo'rqimasdan olyapti <laughs> a bittasi aytgan edi araq magazinidan chiqib araq sotmanglar harom desa ayol aytyaptiki nimaga harom biz zakotini beramiz buni deyapti u bu sadaqa qiladi u haligi haromligini yuvib turish uchun otalar akalar qaraylik bolalarimiz do'kan yurguzayotgan bo'lsa kreditga pul oladimi olmadimikan ishqilib uyinlarni sotib berayotganligingizlar sizlar yegan katta pullarni haqqi katta katta yegansizlar haqqiga duo qilib yegansizlar endi qayt qiladigan payt keldi nimani deb olyapti bu ustxurlikka pulni nimaga deb beryapti arzimagan dunyoda 3-4 so'm chaqasini debmi mana shu 3-4 so'm foydani deb turib o'zi foyda emas bu oxiratdagi abadiy hayotida o'zini jahannam azobiga ro'baro qilyaptimi ollohdan taqvo qilsin alloh taolo aytadi sudxo'r bo'lgan kimsalar qiyomat kunida turmaydilar magar jin chalgan majmun kabi turadilar bunga sabab ularning bay oldi sotdi ham sutxo'rlikni o'ziku deganlaridir holbuki alloh taolo bayni halol qildi sutxo'rlikni harom qildi payg'ambarimiz ana shu birinchi osmonda ya. ko'rgan ko'rinishlardan yana biri bir kishi bor edi oldida shirin nafis lazzatli taom turibdi yon boshida sassiq babo'y habis ovqat turibdi pokizasini qo'yib habisini yeyapti ey jibril bu kim bu nimaga ki, sasiq ovqat deyapti jibril javob berdi bu zinokorlar dedi o'zini halol pokiza juftlarini qo'yib ko'chadagi har kimdan qolgan najosatga ifloslikka kasallarga ro'bara bo'lgan zinoga boradi nabiy sallallohu alayhi vasallam mana shu birinchi osmonda juda ko'p manzaralarga guvoh bo'ldilar so'ngra rasululloh sallallohu alayhi vasallam ikkinchi osmonga ko'tarildilar ikkinchi osmonda rasululloh sollallohu alayhi vasallam jannatda alloh taoloning huzurida muqarrab ambiyolardan bo'lgan payg'ambarlarning sayidlaridan bo'lgan iso va yahyo alayhi odam bolasini hayotda bo'layotgan mushkulalarga qo'yayotgan yechimini побочный effekti albatta bo'ladi aytdikku mana ayrim mamlakatlarda odamni soni ko'payib ketyapti odamni soni ko'payib ketsa muammo bo'lib ketadi deb turib odamni sonini qisqartirishlikka qaror qabul qilishdi bir dona bola bo'lsin oilada dedi endi bir dona bola bo'lishi kerak bo'lsa ota o'zini naslini davom ettkirishi uchun o'sha bitta bolasini o'g'il bo'lishini xohlaydi binobalan hamma o'g'il o'g'il ko'raveradi qiz bo'lsa olib tashlaydi homiladorlik paytida qarabki erkaklar ko'paydi nima ozayib ketdi ayollar ozayib ketdi shuning uchun qur'on va sunnatni hayotda bor bo'layotgan mushkullarga qo'ygan yechimi mukammal yechim uni побочный effekti yo'q ollohni hukmidan uzoq bo'lishdan ehtiyot bo'lish kerak alloh o hukmlarini bajarmaslikka ularga beparvo bo'lishdan hushyor bo'lishlik kerak aks holda buni natijasi juda ham achinarli bo'ladi mana hatiblardan biri aytadi xutmani tugatganimdan keyin bir kishi meni oldimga kelib yig'lab qoldi sababini so'rasam ayoli unga xiyonat qilayotgan ekan kim bilan xiyonat qilyapti ayoliz sizga desam qo'shni bilan deydi qanaqa qilib tanishib qoldi qo'shningiz bilan desam qo'shnim bizni uyimizga kirib chiqib turar edi birga o'tirganimizda qo'shnim bilan ayolimga aytar edim kel o'tiraver yonimizda bu bir ukang qatori deb qo'ygan edim ana mushkula qayerdan boshlandi olloh az vajalla ixtilotdan qaytargan nomahram erkak ayollarni aralashib yurishligi mumkin emas qo'shni erkak kirdi ayolar bilan birga o'tirdi ko'zi ko'ziga tushdi xullas ollohni hukmiga xilof ish qilingan edi buni natijasi işte o'ta bir achchiq bo'ldi mana endi beshta farzandi otasi bo'lgan bu kishi nima qilishini bilmasdan turibdi hayotni qarasak ham shunaqa biror bir mushkulaga kirdikmi sababini qidiringda yo kitobda yo sunnatda aytilgan bir ishga teskari yo'l tutgansiz demak yer yuzida de qanaqa mushkula bor bo'lsa buni sababi ollohning manhajiga teskari ish qilinganligi endi g'arbda sharqda ko'ryapsizlar buni haqiqat ekanligi mana hammamiz ko'rib bilib turibmiz endi yani ollohni manhajidan uzoqligiga sabab nima odamlarni odamlarni ollohning manhajidan uzoqligiga sabab nima johillik demak birinchi o'ringa nima chiqyapti ilm chiqyapti birinchi o'ringa ilm chiqadi agar ilm bo'lmaydigan bo'lsa biz zo'r ish qilyapmiz deb qovun tushiramiz biz taqvo qilyapmiz deb turib ummatni bo'laveramiz biz haq yo'ldamiz deb turib ummatni orqaga tortaveramiz